Endi haqiqiy vulqon kuchiga ega bo'ling. Jinsiy zaiflik, peshobdagi noqulaylik va bepushtlik sizni qiynayaptimi? Endi bu muammolarni tabiiy mahsulotlar yordamida bartaraf etish vaqti keldi. Vulkan mahsuloti erkaklik quvvatini tabiiy yo'l bilan oshirib, bir hafta 10 kun ichida natija beruvchi ishonchli vosita. Muammolaringizdan xalos bo'lishni va kuchingizni tiklashni istaysizmi? Unda quyidagi raqamlar orqali mutaxassislar bilan bog'laning va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Assalomu alaykum, Reformuz kanalining obunachilari va internet foydalanuvchilari. Biz boshladik. Manchester City'ning sobiq murabbiyi Pep Gvardiola 2026-yil 30-yanvar kuni Ispaniyaning Barselona shahrida o'tkazilgan xayriya tadbirida Falastin xalqini ochiq qo'llab-quvvatlashini bildirdi. U kaffiya taqib, mazkur mojaroda betaraf emasligini aytdi. Gvardiola butun dunyoning G'azodagi falastinlik tinch aholi azob-uqubatlariga nisbatan sukut saqlayotganini qoraladi. Keyinroq u Manchester City'ning rasmiy o'yin oldi matbuot anjumanidan foydalanib, o'z pozitsiyasini yanada ta'kidladi. Insoniyat tarixida hech qachon ma'lumotlar ko'z o'ngimizda bugungidek aniq bo'lmagan. U G'azo, Ukraina va Sudanda davom etayotgan mojarolarni tilga olib, ularni inson sifatida bizning muammolarimiz deb atadi. 2026-yil may oyida Angliya Kubogi va Liga Kubogida g'alaba qozonganidan so'ng Manchester City'ni tark etgan Gvardiola o'z qarashlari faqat insonparvarlik qadriyatlariga asoslanganini bildirdi. Sport tahlilchilari uning ochiq pozitsiyasi Yevropaning elita futbol arboblari orasida alohida ajralib turishini keng e'tirof etishdi. Lavrov Marko Rubioga Moskva Kiyevga tizimli ravishda zarba berishini ma'lum qildi. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi 25-may kuni AQSh davlat kotibi Marko Rubio bilan o'tkazilgan telefon suhbatida Rossiya Tashqi ishlar vazirligi rahbari Sergey Lavrov Moskvaning Kiyevdagi Ukraina harbiylari bilan bog'liq obyektlarga zarbalar berishni boshlash to'g'risidagi qarori haqida ma'lum qildi. Mamlakat Tashqi ishlar vazirligi bayonotiga ko'ra, Lavrov Rubioga ushbu qaror Kiyev rejimi tomonidan Rossiya hududidagi tinch aholi va fuqarolik obyektlariga qarshi sodir etilayotgan terrorchilik xurujlariga javob ekanini aytgan. Sergey Lavrov shuningdek Rossiya tomoni AQSh va boshqa davlatlarni o'z diplomatik vakolatxonalari xodimlarini Kiyevdan evakuatsiya qilishga chaqirayotganini ham Marko Rubioga eslatib o'tdi, deyiladi vazirlik bayonotida. Salom Grenlandiya deb Tramp ushbu rasmni o'z sahifasida qo'ygan edi. Hindistondagi Eron elchixonasi esa Grenlandiya 13 yoshli qiz emas deb prezidentning pedofilligiga urg'u bergan holda javob yozdi. Shoh va mod. Tramp va Eron rasmiylarini bayonotlarini taqqoslash imkonsiz. Go'yoki og'zi shaloq fohisha bilan ziyoli insonlar tortishiga o'xshaydi. Suratlarda Ukraina havo mudofaasi Rossiyaning X-101 qanotli raketasini nishonga yetib borishdan oldin ushlab qolgan dramatik holat aks etgan. Xabarlarga ko'ra, xalqaro va harbiy monitoring kanallarida tarqalgan suratlarda raketa Ukraina havo mudofaa tizimlari zarbasidan keyin havoda boshqaruvni yo'qotgani ko'rinadi. Rossiyaning uzoq masofali aniq zarba beruvchi X-101 qanotli raketalaridan biri turar joy hududidagi tennis korti ichiga qulab tushgan. Atrofga chang va bo'laklar sochilgan. Biroq rasmiylar va monitoring manbalari aytishicha, raketa jangovar qismi yerga urilganda portlamagan. Bu noyob hodisa Ukraina havo mudofaasi va elektron urush imkoniyatlari kengayib borayotganining yana bir misoli sifatida baholanmoqda. Tahlilchilar fikricha, raketa yo'naltirish yoki portlash tizimi zarbadan oldin shikastlangan bo'lishi mumkin. Hodisa joyidan olingan kadrlarda raketaning ushlab qolingandan keyin kort o'rtasida deyarli butun holda yotgani ko'ringan. Donald Tramp jon jahdi bilan Isroil manfaatlari uchun xizmat qilmoqda. Eronga tishi o'tmasligini anglagan holda Yaqin Sharqdagi arab davlatlarini Ibrohim kelishuviga bosim bilan qo'shishga intilmoqda. Ibrohim kelishuvining asl mohiyati arab davlatlari birinchi navbatda Eronning oshib borayotgan ta'sirida o'z suvereniteti uchun xavf ko'rishi, Isroil bilan yaqinlashish siyosatini tanlashi, shu bilan birga G'arbga yaqinlashish bo'lib, Qo'shma Shtatlarning xavfsizlik kafolatlarini mustahkamlashi nazarda tutiladi. Lo'nda qilib aytganda, arab va musulmon davlatlarini Isroil manfaatlariga xizmat qilishi hisoblanadi. Ibrohim kelishuviga kirgan davlat Isroilning barcha siyosatiga qarshi borishi to'xtatiladi. Markaziy Osiyoda hozircha Qozog'iston Ibrohim kelishuviga qo'shilgan. Shu sabab Eronga nisbatan qozoq siyosati nisbatan sovuq darajada qolmoqda.
Tramp Erondagi sulh bitimi evaziga Pokistonga ham Ibrohim kelishuviga qo'shilasan dedi. Pokiston hozir qat'iy rad javobini bermoqda. Xullas, Eron o'z maqsadiga erishishini ko'rgan AQShning sionist lobbilari mintaqani Ibrohim kelishuviga Tramp orqali tortish taraddudiga tushib qolgan. Qonxo'r Netanyahu Quddusdagi shifoxonaga yotqizildi. Isroil bosh vaziri Qonxo'r Benyamin Netanyahu Quddusdagi tibbiyot markazlaridan biriga yotqizildi. Uning ofisiga ko'ra 76 yoshli siyosatchi stomatologik muolaja, ya'ni tish davolash uchun shifoxonaga joylashtirilgan. So'nggi vaqtlarda Qonxo'r Netanyahuning sog'lig'i Isroil jamoatchiligi diqqat markazida qolmoqda. Ommaviy axborot vositalari avvalroq unga kardiostimulyator o'rnatilgani, churra bo'yicha operatsiya o'tkazilgani hamda prostata bezi bilan bog'liq jarrohlik amaliyotini boshdan kechirganini yozgan edi. Nashrlar ma'lumotiga ko'ra, u prostata bezidagi xavfli o'simta sabab nur terapiyasi kursini ham o'tagan. Ayrim tanqidchilar esa bosh vazir ofisini sog'liq haqidagi ma'lumotlarni to'liq oshkor qilmaslikda ayblab kelmoqda. Video ostida o'z fikringizni qoldiring, haqorat qilmang. Reforma o'z voqealar rivojini yoritishda davom etadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.